Alaykum, yurtdoshlar. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, gazobloklarga aloqa chiqarsa, 24 soat ishlaymiz. Toza uchli listdan bo'ladi, ko'rishinglar mumkin. Bu yerda qoliplarimiz bor, 8 ga 4, donasi 200 dollardan gazoblok qoliplarimizni. Sinasi ham qalindan profili. Toza uchli list. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqarsa. Chiroyli narxlarga yetkazib, olib borishga chiroyli yurg'izib bera olamiz. Bu yerda atom reski so'raganlar, atom reski, so'ngslar so'raganlar, so'ngslar. Bu yerda pena buloy so'ragan apparatlarda pena buloylarni qilib qo'yganmiz, Euro komplekt. Ham pena buloy, ham gazoblok kuyadigan qolipimiz bor. Yot qolib deydi, 6 talik. Euro komplektlarimiz pena buloy kuyadigan. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqarsin. O'zimizda razil stanoyimiz bor. Ko'rishinglar mumkin, o bu etay turibdi. Razil stanoyimiz bor o'zimizda. O'zimiz sexga ham o'rnatganmiz, dentali qilib gazoblok. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqarsin.